Assalomu alaykum. Sizlar Tsunami S kanalidasizlar. Bugungi videoda biz turli xil serial, video, qanaqadir video qilsa, shunaqa video olish kerak bo'lsa, mana shu kartani olamiz. Mana shu kartani bugun sizlar bilan qo'yib, obzor qilib, cho'tka qilib qo'yamiz. Hop, agar hozir sizlarga tushuntirilmagan bo'lsam, hozir aytaman. Hop, uyda ko'rsa sekin aytib ketaman. Bu kartada biz nima qilamiz? O'zini yoqib qo'y. Bu kartada biz turli xil serial, video, masalan boshqa YouTuberlar ham oladi-ku, serial olishadi, video olishadi har xil kartalarda. Biz ham shunaqa videolar olish uchun o'g'il, qo'shnilar, boy va kambag'al shunaqa videolar olish uchun shunaqa uy qo'ryapmiz. Bu serialda общий jami 3 ta odam qatnashadi. Hop, ko'rsatib o'tib ketaman. Bu men yashayman videolarda. Bu yerda men uyim bu yerda qo'shnining uyi bo'ladi, короче. Bugungi videoda sizlar bilan biz nima qilamiz? Bu yerga 3-uyni qo'yamiz, 3-qo'shnining uyini. Mana shu yerga 3-qo'shni yashaydi. Короче, tushunganlar tushunmaganlar tushunadi. Hozir bu uyda общий mana ko'rganimni ko'rsam sizlarga nima edi, zerikali bo'lib qoladi. Qaranglar. Hozir bitta mana shu ishim bilan mana shu uy qo'yilib qoladi. Ishonmaysizlar mana shu uy qo'yilib qolishiga. Qaranglar. Suv tagiga tushamiz. 3 gacha sanaymiz. Boshlar qaranglar, 1 2 3. Mana cho'tki uy 3-qo'shniga nima desa bo'ladi? Ancha zo'r, shinamgina, cho'tki, tashqaridan qaraganda ham chiroyligina. Nima bo'ldi? Obunachilar, nima bo'lyapti? Nimadir bo'ldi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, bu yerda narsalar yo'q, chunki buni ko'rishga ancha vaqt ketdi. Keyingi videoda serial olamiz, qanaqadir. Nima 3-qo'shnining uyi. Mana yerda hovlichasi bor, mana yerda bunday. Cho'tki tepa chotoqqa chiqsak, chotoqda hech balo yo'q. Chotoq bo'sh. Bu yoqqa o'zi qo'shnini kelib nima qiladi? Mana yerda teshikcha bor. Hali biz bu yoqqa ancha bitmagan, bu 3 tagina uy. Serial videolarga bo'lmaydi. Bilasizlar, ularga kattaga tal. Mana yoqqa ham nimadirlar qo'yamiz, mana yoqqa. Bu yer ochiq qolib ketgan. Keyingi videolarda mana shu yoqqa narsalar qo'yishga harakat qilamiz. Tsunami S kanaliga. Hop, siz Tsunami S kanalida bo'ldingiz, video yoqamasa bitta like bosib qo'yinglar va obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videoda hamon orqamda turgan katta joylarga narsa qo'yamiz yoki serial bo'ladi. Komment yozib qoldiringlar, serial olamizmi yoki narsa qo'yamizmi? Men komment o'qib o'sha haqida video olaman. 2 kun ichida video chiqadi. Narsa qo'yamiz yoki serial olamiz video. Qaysi bir komment yozib qoldiringlar. Hammaga hayır obunachilar, hayır like bosib qo'yinglar.